Assalomu alaykum, Nodir Juda xaridorlari. Bugun bizga yangilik Montana обзор qilib beramiz. Bu model yengillik keldi. Tepasi oq variantini biz juda ko'p sotamiz. Shalvorlari bilan birga shalvorlarning tagida iplari bor. Размер размер da tushadi. Bularni narxlarini bilasizlar, bizga obuna bo'ling. 250 ming qilib beramiz. Великан размер lari 60 dan 64 gacha bo'lgan размер larini 280 ming qilib beramiz. Svitlari, uyimda kiyib turgan svitlar juda ham chiroyli ishlangan. Tepasi oq, printdagi eng oxirgi modellar. Tepasi хакки, темно-синий, havorangan. Tepasi темно-синий variantlar, yashil, eng chiroyli svitlar. Montana qo'lida yozilgan. Bularni ham размер lari 52 dan 58 gacha. Размер размер tushadi. Mani o'zim 100 kiloman. 54 размер, shalvorlari qolib birga bir tushadigan fason. Har xil svitda, har xil расцветка bor. Bularni orqasida modellar juda ham ko'p. Har xil svitlari bor. Mana bu modelimiz chempion. Zo'r ketayotgan narsa. Bularni 3 xil svitda расцветка si 3 xil, размер i 52-58. Bu modellarimiz ham xuddi shunaqa 52-58. 50 xildan ko'p variantda Adidas Montanalarimiz. Обязательно bizni do'konga tashrif buyuring. Nodir Judoga obuna bo'ling. Bizda hozir Bits pochtadan jo'natish xizmatlarimiz ulgurmayapmiz. Iloji bo'lsa tanish bilishlarni do'konimizga jo'nating. Manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy Center, 2-этаж, B77 do'kon. Sonlari tugab qolmaydi. Размер lari xudo xolasa birga bir tushadi. Xudo xolasa доставка xizmatlariga ham to'liq javob beramiz. 3-4 kun o'tgandan keyin, kreditlar ozgina kamaygandan keyin, xudo xolasa Bits pochta buyurtmalarni qabul qilamiz. Ichkarida Флешовка variantlarimiz 350 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bundan tashqari Big Life fabrikamiz mollari. Mana mollar juda ham sifatlari zo'r. Har xil svitda 250 ming so'm. Aslida bular 350 mingdan baland оптом narxi. 250 ming Big Life fabrika скидка qilib bergan bizga. Duo qilib qo'yasizlar. 250 ming so'mdan. Ichkarida 250 minglik Montana, Adidas Флешовка variantlari Xitoy фабричный. Размер lari bor 46 dan 48, 54 gacha размер lari bor. Bularni 350 ming so'mdan qilib beramiz. Har xil расцветка lari juda ham ko'p. 56 gacha размер. 48, 56 gacha размер lari bor. Undan tashqari Adidas, Montanamizda qolgan svitlari, Siobiko. Siobiko 4 xil svit. Bular ham 250 ming so'm. 4 xil svit. Yashili ham bor. Narxlari 250 ming so'm. Mana modelimiz ham juda zo'r ketayotgan. Eng oxirgi modellar. Темно-синий sviti ham bor, internetga chiqmagan. Narxlari 250 ming. 50 dan 58 gacha bo'lgan размер lar. Bu modelimiz 4 xil sviti bor. Eng chempion model bu ham. Bular ham 250 ming so'm. Adidas bu yoqqa. Adidas variantlarimiz xilma-xil расцветка da, svitlari juda ham ko'p. Mana bunaqa xilma-xil variantlari bor. Svitlari. Qora, qop-qora sviti ham bor. Bilasizlar, bular ham 250 ming so'm. Adidas modelimizda yana eng bizda eng zo'r ketayotgan modeli tepasi темно-синий, pasti oq, yashil, tepasi темно-синий variant. Размер lari bularni ham 48 dan 58 gacha bo'lgan размер 250 ming so'm. Umraga, hojga ketadigan aka-ukalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Adidas bularning sifatlari zo'r. 52 dan 58 gacha bo'lgan размер lari. Bularni ham biza 250 ming qilib berdik Adidas. Undan tashqari do'konda barcha tovar, Turkiya tovarlari скидка da. Xuddi mana shu tovarlar 1 million sotilgan. 850 ming, 900 ming sotilgan. Qaysi biridandir razmer bor, yo'q 450 ming so'm. To'rdagi mahsulotlarimiz bularda razmerlar qo'yildi. Efes bilasizlar, biza Turkiyaniki. Haqiqiy zo'r tovar. Bizni pastki do'konimizda ham zo'r ketyapti. Teng yarmiga скидка qilib berganmiz. 500 ming so'm. Оптом narxdan ham 100 ming arzon. Undan tashqari yana Velikan so'ragan aka-ukalarimizga bemalol kelaversan, 64 gacha bo'lgan razmerlar. 280 ming so'm. Har xil modellari bor. Расцветка lari juda ham ko'p. Bir 30 xil modelda скромный xohlasanglar, анатомный mana bunaqa лайкра materiallar 280 ming so'm. Xuddi shularni xibi variantlari bor. Xibishni полушубка kiymayman degan aka-ukalarga jo'natsizlar, 400 ming so'm qilib beramiz. 64 gacha bo'lgan razmerlar. Velikan juda ham ko'p. Kattaroq razmeri молодежный kiyaman degan aka-ukalarga jo'natib qo'yinglar buni ham. Ha, 400 ming qilib beramiz. Razmeri 56 dan 60 gacha bo'lgan razmer. Adidas Puma'si bor. Цвет lari bir-biridan chiroyli. Eng chiroyli цвет mana. Qora молочный цвет ham bor. Полушубка modellarimiz ko'rsatib o'tamiz Velikan. Bularni 350 ming qilib beramiz. Расцветка si juda ham ko'p. 58 dan 62 gacha razmer. Oppoq, tepasi oq, темный синий variantlari, бежевый, полный бежевый variantlari ham bor. Молодежный kiyadigan klientlarga yoshlar bor, kuyovlar bor, laykramiz. 280 ming qilib berganmiz. Sonlari, расцветка lari juda ham ko'p. Razmerlar 46 dan 54 gacha bo'lgan razmerlar. Bemalol Nodir Judoga murojaat qiling. Iloji bo'lsa do'konimizga tashrif buyuring. Bizda sonlari ko'p. Xudo xolasa assortiment ko'p. O'zingiz kiyib, razmer qilib olasiz. Pekindan keltirilgan, o'tgan safar videomizda ham ko'rsatganmiz. Mana shu tovarimiz. Ana nima desam bo'ladi? Oqarmaydigan, qumaloq bo'lmaydigan haqiqiy jaydari mol. 350 ming qilib berganmiz. Bu pastki do'konimizda ham hozir ham yaxshi sotilyapti. Narxini juda chiroyli narx chiqardik, 350 ming. Razmeri 50 dan 58 gacha bo'lgan razmerlari bor. Цвет lari rosa ko'p. Xilma-xil цвет da razmeri 50 dan 58 gacha bo'lgan razmerlari bor. Undan tashqari Velikan, mana bu 280 ming qilib bergan Velikan, yosh yoshroq katta razmer kiyaman degan aka-ukalarga jo'nataveringlar. Bular ham narxi 350 ming so'm. Bizga obuna bo'ling обязательно. Xudo xolasa narxlar juda chiroyli narx qilib berganmiz. Undan tashqari Pol Klassika do'konimiz bor. Pol Klassika do'konimizda futbolkalar 100 mingga tushirganmiz. Kimlar qaysi biridandir razmer bor, yo'q 100 ming so'm. Eng oxirgi zodagonlar kiyadigan nimcha, shim, ветровка ko'ylaklarimiz bor. Bularni ham oxirgi narxda. Yigitlar bor, oxirgi narxga beradi, o'zgarmaydi narxlar. Keling. Mana akam kiyib olgan Adidas, mana nimchasi bilan qo'shib olyapti. Adidas 250 ming so'm. Nimchamiz 450 ming so'm. Oxirgi narxlar faqat. Mana birga bir tushadi, 4 XL razmer razmerga tushadigan. Undan tashqari молодежный. Bugun keldi bu nimchamiz. Bu narx chiqdimi? 400 ming qilib beramiz. Sifatlari juda ham zo'r, original. Nimcha, безрукавка eng zo'rlarini olib kelganmiz. Ko'rsatib o'tamiz. Eng zo'rlarini olib kelganmiz. Xilma-xil расцветка lari bor. Ularni ham oxirgi narxini qilaman. Velikan kiyadigan aka-ukalarga, президентский, ветровка, har xil variantlari bor. Velikan nimchalar bor. Narxlari 450 ming so'm ветровка mizda. Bular boshqa joylarda 550, 600 ming sotiladi. Bizda расцветка lari juda ham ko'p. Siz do'konga tashrif buyuravering. Bemalol chetda yurgan aka-ukalarga jo'natib qo'ying. Otasiga eng zo'rini olib beraman degan aka-ukalarga jo'natavering. Mana shunaqa to'y bor. Shimini ham past цвет, keyin Ветровка larni ham подсвет qilib beraveramiz. Komplekt kiydirib yuboramiz, xudo xolasa. Amerikanga yoshlar bor. Xilma-xil variantlari bor. Ko'ylak, kardigan variantlarimiz bor, tugmachali. Bir-biridan chiroyli. Ветровка larimiz bilasizlar, qalin kurtkalarimiz 100 xildan ortiq kurtkamiz kelgan. Размер lari juda ham ko'p. 50 dan 64 gacha размер lari bor. Hali успеть qilmadik. Do'konda joy yo'q, chiroyli do'kon. Kiyaverasizlar, birma-bir chiqazib ketaveramiz. Velikan shimlarimiz bor. Velikan shimlarimiz to'g'rida narxlarni juda chiroyli chiqarganmiz. 10 xildan ko'p расцветка si 40 dan 64 gacha размер 160 ming so'm. Bilasizlar, bizda Boss shimimiz bor, original. Boss original shimimiz bor. Har videoda reklama qilyapmiz. Sifatlari zo'r. Bozor 850 sotadi, 500 ming so'm qilib beramiz. Xudo xolasa buni qora цвет i ham bor, jinsi цвет i ham keladi. Bizni kuting. Bularni har xil расцветка lari keladi. Shimlarimizga keladigan bo'lsak, juda katta assortimentda, драповый, xohlasanglar молодёжный jins shimlarimiz ham mana shunaqa молодёжный узкий, tegi узкий variantlar. Yoshi kattalarga mana bunaqa yaxshi sifatli jins shimlarimiz ham bor. Shu aytib o'tganimizdek, biz va'da qilganday narx qilib beramiz. Ha, yigitlar, ha, oxirgi narx qilib beradi. Nodir Judodan obuna bo'ldim deb kelsangiz bo'ldi. Narxlar oxirgi narx qilib beradi. Bilasizlar, bu do'konimizda скидка emas. Eng zo'rini, eng arzon, kam pul qo'yib sotyapmiz. Faqat tashrif buyuring. Assortiment juda ko'p. Futbolkalarimiz 300 ming sotilganda, mana shu orqada hammasi 150 ming so'mdan. Qaysi biridandir размер bor, yo'q. Xudo xolasa uyaltirmaydi. Kutamiz. Abu Saxiy Center ko'chaga chiqaylik, manzil tushuntiramiz. Hurmatli xaridorlar. Abu Saxiy Center ikkinchi etajga chiqqaningizda B77 спортивка do'konimiz. Abu Saxiy ikkinchi etaj B78 ro'parasida klassika do'konimiz. Pastki do'konimizni ko'rsatib o'tamiz. Eng oxirgi zodagonlarning спортивка lari bor. Pastki do'konimiz birinchi etaj D93 do'konda kutamiz. Qadrli Nodir Judo xaridorlari, bu pastki do'konimizda zodagonlar kiyadigan eng zo'rlari, eng oxirgi modelda tovarlarimiz kelgan. Sizga ko'rishdan oldin bizga, ha, obuna bo'ling, layk, подписка bosing обязательно. Nodir Judo do'konimizda eng oxirgi 25-26 yilgi kuzgi modellar kelib ulgurdi. Do'konga tashrif buyurasiz. Birinchi etaj D93 do'konimizda ignimda kiyib turgan Ifis fabrikasidan хибишный, sifatlari juda ham zo'r. Shalvorlari ham хибишный variant. Toza Turkiyani mahsuloti. Bilasizlar, bu Ifis fabrikasi tovarlari yangi modellari 950 so'rab oxirgi narxi qilib beramiz. Bizga bemalol do'konga tashrif buyuring. Do'konga faqat obuna bo'ling. Instagram kanallarimiz bor. Nodir Judo profilida yozsangiz, Nodir Judo deb chiqadi. Xilma xil variantda расцветка lari juda ham ko'p. Yosh kattalarga, yoshlarga, injiq kuyovlar bo'ladi-yu. Yo chetda yurgan aka ukalarimizga, Yevropada yurgan aka ukalar Rossiyada otasiga niyat qiladi. Eng zo'rini otamga obro'y. Zo'rini obro'man degan aka ukalarimizga Montana Adidaslarimiz. Xilma xil расцветка lari juda ham ko'p. Turkiyada qanaqa расцветка si bo'lsa, necha xil цвет i bo'lsa, hammasidan bor. Цвет lari orqasida Montanalarimiz ham. Bular bozorda 1,5 milliondan kam bermaydi. Bizga obuna bo'lib kelavering, 1 million so'm qilib beramiz. Adidas расцветка lari ham bor buni. Velikan размер lari ham bor. Undan tashqari ignimda kiyib olgan Efis 48 dan 58 gacha bo'lgan размер bu. Ularni великан размер lari ham bor. Bilasizlar, mana bu Adidas Sir, bu trenddagi eng zo'r molimiz. Bularni ham 1 million qilib qo'yganmiz. Har xil variantda спортивный, sport. Biz, bilasizlar, dzyudo bilan shug'ullanamiz. O'g'lim, ukam hammasi chempion, jahon chempioni. Спортивный aka ukalarimiz alohida chegirmalar bor. Mana shu спортивный Kostyumimiz пол замок. Judayam zo'r sotganmiz o'tgan yili. Bu yil ham yana повтор qilganmiz. Xohlasanglar, замок li variantlari ham judayam ko'p. Narxlariga e'tibor qiling. 850 ming so'rab sotamiz. Aslida shunday kelgan klientlarga biz спортивный aka-ukalarga 600 ming so'm qilib beramiz. 600 ming so'm, bizga obuna bo'lib kelgan klientlarga 600 ming so'm. Sifatlari juda ham zo'r. Undan tashqari капчонка variantlari ham, xilma-xil variantlari bor. Oyoq kiyimga keladigan bo'lsak, do'konimizda Difuro Ummo тройка lari bor. 2 million 200 ming sotiladi. Oyoq kiyimi 850 ming. Bizga bemalol obuna bo'lib keling. Narxlari 4 xil цвет da, 4 xil цвет da, коробка lari bilan birga, ishlariga e'tibor qiling, кожаный 650 ming. Loro Piana, Loro Pianani 4 xil цвет i bor. 650 ming qilib beramiz. Loro Piana eng zo'r model bu ham. Kuyovlar bo'lib, коробка dokumentlari bilan birga narxi 650 ming so'm. Ha, jaydari, ha, zo'r mazax kiyishga krossovkamiz, Kajila krossovkamizni xilma-xil цвет lari bor. Bularni 350 ming qilib beramiz, 550 ming so'rab sotamiz. Originali, arzonchisi emas. Ha, кожаный oyoq kiyimlar, keyin Turkiya oyoq kiyimlar, bilasizlar, bozorda 110 dollar sotishadi bular. 1,5 million bo'ladi. Bizga obuna bo'lib kelavering, narxini 800 ming qilib berganmiz. Har xil цвет da, har xil расцветка si bor. Bitta e'tibor bering, sifatlari, ishlari кожаный, original tovar. Спортивный oyoq kiyimlarga Adidas, Reebok 400 ming. Mana bunaqa kat bilasiz, Yevropada yurganlar biladi, yaxshi oyoq kiyimlar kiyganlar biladi. Uch xil цвет i bor. Тёмно-синий, qora, коричневый. 600 ming so'm qilib beramiz. Reebok кожаный yangi modeli keldi. 450 ming so'm qilib beramiz. Bu Reebok eski modelimiz bor, 400 ming qilib beramiz. Ha, do'konda bilasizlar, ha, oxiri kelgan kuyov, injiq kuyovlarga mana bunaqa tovarlarimiz bor. 1 million 500 ming so'ralib sotiladi. Albatta bizga obuna bo'ling. 1 million so'm. Har xil расцветка si bor injiq kuyovlarga. Тройка 2 million 700, 2 million 600 sotilgan. Nodir Judoga obuna bo'lib kelavering, narxlarini chiroyli narx qilib. Sia Biko modelimiz juda ham zo'r ketyapti bizga. To'qiroq, ochiqroq цвет lari bor. Parlament цвет, тёмно-синий цвет. Narxlari 1 million so'm. Toza Turkiyani mahsuloti. Bilasizlar, buni bizda Pekin фабричный 500 ming sotilgan, 250 ming qilib berayotgan variantlarimiz ham bor. Плащёвка Efeslar 950, narxi oxir narxlar bo'ladi. Bular Boss variantimizda ikki xil цвет i bor. Плащёвка variant молодежный kuyovlarga. Bular 850 sotiladi. Oxirgi narxi 650 ming qilib beramiz. Sizlarga bitta sirda aytib qo'yay. Tepada 500 ming sotilgan Montana Adidaslarimiz 250 ming. 1,5 million sotilgan Montana Adidaslarimiz 1 million qilib berganmiz. 750 ming sotilgan Pekinda original moli Adidaslarimiz, цвет lari juda ham ko'p. Sifati keskin farq qiladi, tikilishlarida, размер lari, великан размер lari ham bor. 500 ming qilib beramiz. Xuddi shunaqa Montana Adidasimizni, Montanamizni ham xuddi shunaqa yaxshiroq variantlari kelgan, 500 ming qilib beramiz. Bularni tepadagi tovar bilan bemalol solishtirib ko'rish mumkin. 3 xil mahsulot: Turkiya, Xitoy. Xitoyda arzonroq molni sotamiz. Xitoyda original moli 500 ming qilib beramiz. Sifat keskin farq qiladi. Bu Turkiya bilan farqi materiali ozgina yuqoriroq. Ichida Made in Turkiya deb yozib qo'yibdi. Adashmang, lekin sifatda farqi bor. Biz sizga kelsanglar farqlab ajratib beramiz. Har xil цвет lari bor buni ham. Lux Kupiya oxirgi chiqqan modellar, bulardan ham xilma-xil variantlari ko'p. Zodagonlar kiyadigan palaska modellarimiz, bulardan размер lari bor. Bizga faqat obuna bo'ling. Nodir Judoda yangilik kuzatishda davom eting. Har kuni, har soatda yangilik bo'ladi. Kutamiz Nodir Judoda. Abu Saxiy Center, birinchi etajda 90 do'konda kutamiz.